Alik akalar, german shvedimiz mana. Bunaqasi hamma kanalda ham chiqolmaydi, Abrarbek. Albatta, mana qarang. Biz ham buni qidirib yurib zo'rg'a topdik mana. Lekin akalar, buni tushungan tushunar Turuvdi, qarang, ekan. turuvdi. Sementalga gibrid bu. Sementalga gibrid, Ha. mana aka, kalla holatlarni ham ko'raverasiz. Bo'ylari 1.10 plus chiqayapti. 1.10 plus. Akalar, mana bunaqasini olasizlar, so'radilar, mana shunaqasidan bittadan like bosib turasizlar. Sizlarga maxsus video qilamiz, akalar. Ekran qarshısida yaxshilab o'tirib olsalar, biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'ondamiz. Sherzod do'stimizni xonadonlariga kelganmiz, akalar. 11 fevral sanasida mana bunday российский gibrid, sementalga gibrid, german shvedlarda xudo xohlasa bugun zo'rlardan, xunojinlarni ideallardan bugun sotuvda bo'ladi. Sigirlikka tayyorlari, boqaman deganlarga xudo xohlasa hammasidan bor, akalar. Hammalaringga yetadi. Ekrandagi nomerlarga telefon qilaverasizlar, inshaalloh ishlaringni hammalaringnikini bitiramiz, akalar. Mana bularni go'zalligini ko'rib bittadan like bosmasangiz bo'lmaydi, akalar. Buni to'liq qilib Sherzodbek do'stimiz o'zlari yoritib beradilar. Ekran qarshisida yaxshilab o'tirib, kanalga obuna bo'lmaganlar, mehmonlar kanalni rivoji uchun bittadan like bosib obuna bo'lib qo'yasizlar. Do'st, tuzumsiz? Abrarbek, kelib oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum, obunachilar. Like bosib turinglar. Bugun kanalda yangimiz, narxlarni ham o'ta bomba qilib qo'yib beramiz. Like bosib esdan chiqmasin. Mollar ko'rsating. Bo'ldi, akalar. Bir qator ko'raverasizlar. Hammasini mana qarang. Hammasi коробка Bugun holatlari. только российский shvetidan, sementalga gibrididan kelgan. Bo'ldi, akalar. Hammasidan bor. Hammalaringga yetadi, akalar. Mana qarang. Mol boqsang, ola boq. Ola boqmasang, umuman boqma degan gaplarimiz bor. Albatta, hammaga hazil. Chunki misol uchun og'ilga kirsangiz ham mana ola mol va boshqacha turadi-da. Shvedlarda ham mana bellarida полоса lari bor edi. Hammasidan bor ekan, mana qarang. Do'st, buni yemoq ichmoqlari sinovdan o'tdi-ya. Yeb-icharlar sinovdan o'tdi, silos somon deyapti. Uylarga borgandan keyin bir qator yedirib ichirib ko'rib, keyin pul berishaveradi. Bo'ldi, akalar, xonadonlaringga borsa tushishiga yeb, ichkizib ko'raverasizlar, akalar. Yemasa, ichmasa o'zimizga tan, akalar, mana. Hammasi holati ideal, kelish kelgan holatda. Abrarbek, bugunga faqat sigir yo'nalishida. Aha. Mana, ostilarni ham ko'rsatib qo'ying. Sigirlikka Hali buzoq tayyor. tishda bular. Hali bo'zak. Ha, bo'ylari Yoshiga 1.25 to'lmagan, plus chiqmagan, ha? bo'ylari. 1.25 plus. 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 Narxlari o'ta qulay mana. Mana keyingisini ham ko'rsatib qo'ying mana. Bu birinchisi, mana ikkinchisi. Mana. Mana ikkinchisiga. Mana buni ham tutomlari ham zo'r. Sigirlikka tayyor, akalar. Olib borib boq, yaxshi buqachaga qo'ysangiz bo'laveradi. Buni yelkalarini bir ko'rsatib qo'ying, mana bo'ynilari bir odamni quloch yetmaydi-da. Mol ingichka mol emasda, eni ham elli. Ko'rib turibsiz, akalar. O'zi orqa holatlari ham aytib turibdi, do'st. Sifati, kengligi o'zi. Bugun videoni cho'zmaymiz. Bo'ladigan narxini aytamiz. Telefon qilsa ozgina xayrini qilib beraveramiz, ha? Bo'ldi, Aytilgan yani. narxlarda mana. Do'st, nechtasini bir savdo qo'yamiz? Mana shu ikkini bir savdo qo'yamiz mana. Bu ikkitasini bir savdo qo'yamiz mana. Bo'ylari Ikkalasini ham 1.25 dan ko'rsatib olishaveradi qo'yamiz. ikkovini ham. Ikkalasini ham bo'yi 1.25 berishaveradi. Narxlar 22-23 qo'ymaymiz. 20 millionni pastda qo'yib beraman siz kanalingizdan. Nechi pul qo'yamiz, do'st? Like bosdim degan odamga 19 million 800 mingdan ikkovi ketaveradi. 19 million 800 dan Xayrini ham ketaveradi. ozgina qilib beraman. Agar videoni cho'zmaymiz, bo'ladigan haqiqatga yaqin Ob summalarni havo qo'yamiz. yaxshi emas, yomg'ir yog'ib turibdi. Mana. Bo'ldi. Narxni ham qulay qilib qo'yib beramiz. Mana bu uchinchisi mana. Buni o'zini Uchinchisi. yakka ostlani ko'rsatib qo'ying mana. Sog'imlari ham yaxshi. Yakka ideal. o'zini qo'yib beramiz. Российский bu. Aha. Bo'ylari 1.23 chiqyapti, 1.20 plusga olishaveradi. 1-2 santga talashmaymiz. Narxi, Buni do'st. narxini hop 1 million kam berishaveradi. 19 million 800 emas, 18 million 800 berishaveradi. 18 million 800 ga Ha. ketaveradi. O'tib beraman. Qancha o'tamiz? Sizni kanalingizdan telefon qilsa 800 ming o'tib beraman. 18 millionga ketaveradi. 18 millionga yana xayrini qilib beraman, Va ketaveradi. gap yo'q, akalar, mana 18 millionga ketaveradi. Российский Faqat xunojinimiz. obuna bo'lib, подписка qilib tursin, laykni bosib. Bo'ldi. Obuna bo'lganga o'sha narxga ketaveradi, akalar. Mana bu bilan mana ularni qo'yib beramiz mana. Mana akalar, bugun Hardar yo'lida bolalari echilib ketdi mana. sotuvda, akalar. Abrarbek, Mana Hardar yo'lida ekan, echilib ketdi mana. kelyaptimigina sotuvda, akalar. Narxlar ham narx yengilligidan mollar ham yechilib ketyapti-da. Biz bu narxlarga sotilmaymiz. Mana ikkovini bitta qilib qo'yib beramiz. Ikkitasi bir savdo mana. Ikkita Orqa holatlarini zo'ridan. ham ko'raverasiz. Oyoqlari hammasi baquvvat mana. Unaqa haligi. Sigir bo'lib qolib, hali X bo'lib qolmagan. Hammasi to'g'ri mana ko'ryapsiz. Monasi ham bor. Mana xohlaganini sizni tanlasangiz, mana ko'rsatib beraveramiz. Mana ikkovini. Pachka. Ochiqlari ham zo'r. Bu narxi o'ta qulay bu ikkovini. Nechi pul qo'yamiz? To'rttasini bitta qo'yib, yengil qilib qo'ygan. To'rttasini qo'yamiz. Mana to'rt Mana. qolganlarini ham ko'rsatib qo'yamiz akalar. Bunisi ham mana tozasidan. Hammasi ideal. Laykni bosib turamiz akalar. Kanalga mehmonlar obuna bo'lib qo'yamiz. 1.15 dan olishaveradi bu yana. 1.15 dan to'rttalasini-ka. To'rttasi bir yerda mana. To'rttasini bir savdoga inshaalloh puli yengil bo'ladi. Qancha ko'p olsangiz, puli yengillab ketaveradi. Mana shu yetidan bitta oxirida. Chunki aka, ko'p olsangiz, доставка si ham qulay bo'ladi. Xo'p. Hammasi yengil tushaveradi. 17, 17,5, 16,5, 16 ham yo'q. Nechi pul qo'yamiz, do'st? Sizni kanalimizdan bo'lsa 15 million 800 dan sotdim. 15 million 800 dan savdosi bor. Gap yo'q, akalar. Akalar, videoni boshlashdan oldin gaplashib ko'rdik. 16 million qo'yaymikan? O'shanda ham ozgina qolar ekan deb gaplashdik. Lekin o'shanda ham hozir videoga boshlangandan keyin o'tib qo'ydingiz. 200 dan kam bo'ladi. Laykka 100, kommentga 100. Gap yo'q, akalar, obuna bo'lib qo'yasizlar bu gaplarni eshitib. Bittasi ham Lekin o'sha narxda super bo'ldi. ketaveradi. Tanlab olishga ham Ha, 15 million bitta olamiz, 800 dan. 500 ming qo'shib bering demayman, o'sha narxda ketaveradi. Bo'ldi, akalar, shoshilamiz. Tanlab olishga ham shu narxda. Unaqa плюс минус 200 ming, 300 ming плюс yo'q. Ichida hammasi zo'r, hammasi zo'r. Lekin mana bo'ydorlari ham bor, yaxshilari bor. Qoldi demaymiz mana. O'shaning uchun o'sha narxda ketaveradi. Semental bitta kelib qoldi. Mana Qo'ymaymiz. akalar, rangini ham Narxini ko'ryapsiz. o'ta qulay qilib beramiz mana. Sementalga gibrid bu. Sementalga gibrid, ha, mana aka, kalla holatlarni ham ko'raverasiz. Bo'ylari 1.10 плюс chiqyapti. 1.10 плюс. Mana ko'ring. Lekin akalar, bunaqasi ora-orada chiqadi. Akalarimiz ishqiboz bo'lib olib qo'yishadi darrovda. Abrorbek, bundan ham narilar qo'shib bersak bo'ladi. Narxi yengilroq bo'lgan, yengilroq sotamiz buni. Bular Qancha qo'yamiz? 15,5, 15 million 200 ham yo'q. 15 millionga telefon qilsa o'tib beraman. Tekis 15 millionga beraveramiz. 8 15 millionga xayrli ham qilib beraman. Ey, gap yo'q, akalar. Mana gibrid aka. Lekin buni tozalarini ham ko'ryapsiz. 20 oshiq. Oddiy bo'zagini halisi ham Bir 20 hafta oshiq. buzovi ham 20 million ustida. O'shancha mana gibrid Mana gapda zo'ri yashil. 15 millionga ketaveradi. Ichkarida superi bor. Videoni oxirigacha ko'rib turamiz, akalar mana. Qanaqa zotga o'xshayapti, ko'ringlarchi. Kommentariyaga o'z fikrlaringni qoldirib qo'yasizlar, akalar. Shu yergacha ko'rdingizmi? Shu molga bitta taxmin qilib qo'yasiz. Mana Abrorbek, nima deyapti? 100 taligi. 100 talik akalar, German shvetimiz mana. Bunaqasi hamma kanalda ham chiqolmaydi, Abrorbek. Albatta, mana qarang. Biz ham buni qidirib yurib zo'rg'a topdik mana. Lekin akalar, buni tushungan tushunadi Turdi, qarang, aka. turdi. O'ta крутой turib beradi. O'zi German shvetda ishqibozi bor-da, do'st. Bu nima? 3 kunlik bolasi ham 20 million chiqyapti-da. O'shunaqa. Bizda 20 million 18, 17 ham yo'q. Yengil kelgan, yengil sotamiz. 16 ham yo'q mana kanalimizdan. 15 million 800 ga telefon qilsa xayrini ham qilib beraman. 15 million 800 ga akalar. Nimaga? Oddiy hozir o'zlari misol keltiryapti. Yosh bo'zagini ham 3 kunligini ham 20 osh deyaptilar. Bularda soni ko'p kelgan, o'shaning uchun yengil sotilyapti. Yengil olib qo'ydik, yengil sotamiz. O'shunaqa. Dunyoni ko'zlab Misol uchun yuribdi. o'shanga 20 million qilib sotsa ham bo'ladi. Lekin vijdon bor, vijdon qiynaladi. Baraka olinglar, baraka topinglar mana. Buni bo'ylarini chiqar ekan, do'st. Bo'ylar 1.5. Bo'ylari 1.5. Toza 100 talik German Toza shved 100 akalar. talik. Quruq, Inshaalloh Quruq nima deyapti? olib qo'yadigan varianti. Men o'zim ham bittada ko'rib ishqiboz bo'lib qoldim, do'st. Bu obunachilarimizga oxirigacha ko'rganga, videoda oxirigacha ko'rganga bonusda bu. Oxirida shirin chiqadi deydilar. O'shancha mana akalar. Buni narxini 15 million 800 ga beraveradi. Ketaveradi. Ozgina xayrini ham qilib beraman. Xayri ham bor. Bexayr ish olmaydi. Hammasi savdo uchun. Hammasini akalar savdo uchun qo'ydik. Bittadan mana ko'rishdagi laykni bosib obuna bo'lib qo'yasiz. Chiroyli qilib xonadoningizga orqa nuqtalar bonus bo'lib yetib boradi. Abrorbek, bugunga shular. Bugunga shular akalar, bir qator ko'ring. Hammasi ideal mana. Ko'rib turibsiz, manidan bitta ham gard yo'q orasida. Qarang. Hammasini tanalari ham ideal. Gilamda boqilgan deysiz buni ko'rib. Xohlasangiz ustiga kelib ko'ring, xohlasangiz onlayn savdolarimiz ham bor. Ekrandagi nomerlarga telefon qilsalaring, chiroyli qilib доставка larni qilib, Telegramda yozsalaring, Lokatsiyalarimizni tashlab beramiz. Bemalol o'tib, kelib ko'rsalaring ham bo'ladi. Shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar. Mana ko'rinishdagi layklarni bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yamiz. Videolarimiz manfaatli bo'ldi degan umiddamiz akalar.